Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sirdaryo viloyatiga alangalik salom. Sirdaryodan mana Ra'no opamiz kelganlar. Bugun Xudo xolasa ketyapsiz, vyupiska qilyapmiz sizni. Qani aytib beringchi, qanaqa qilib bizani aylanib topib keldingiz? Qanaqa bu narsaga rishitsa qildingiz? Shahar diabetga chalinganimga 5 yil bo'ldi. 5 yil orasida endi ko'p davolandim. Mana 2 yildan buyon shahar diabetim ancha ko'tarildi. 9,5 Sahringiz ko'tarib ketdi. 9,5 onlar ovqatdan keyin 15 taga chiqdi. Keyin xullas kalom operatsiyani eshitgan edim. Turkiya bilan bog'lanmoqchi bo'ldim. U yoqqa bog'langanimda ham u yoqqa borish iloji bo'lmadi. Keyin qidirdim, internetda rosa qidirdim, Sihat klinikasi haqida ma'lumotga ega bo'ldim. Ularga telefon qildim, lekin meni og'irligim besim yetmadi. 8 kilo edim, men 72 kilo edim. Meni yoshimda bo'yimga qarab 80 kilo bo'lish kerak ekan. Sizni ko'rib qoldim, keyin siz bilan bog'landim. Keyin vesimni aytdim, 72 kiloman, bizga vesda hech qanday aloqasi yo'q. Kelavering, apa davolaymiz dedingiz. Keldim, 23-kuni keldim, analizlar olindi, 24-kuni operatsiyaga kirdim. Birinchi bo'lsa soat 9da kirdim, 1 soatdan salgina oshiqcha operatsiya bo'ldim. Operatsiyadan chiqqaniga kechqurun yurib ketdim. Qo'llarim og'ridi, oyoqlarim og'riqlar to'xtadi. Shunga shukr, Allohimga shukr. Xursandman, juda ham xursandman. Mana bugun javob beryapsizlar, sizlarga kattakon rahmat. Mana shu shahar diabetdan qiynalayotgan bemorlarga o'zim tavsiyam bermoqchiman. Mana men ham hamma yo'lini qidirib ko'rdim. Shu paytga 5 yildan buyon endi qilmagan amalim qolmadi-da. Lekin mana bir kunda mana keldim, mana 3-4 kun ichida shunchalik o'zgarish bo'lganini juda ham xursandman. Boshqa bemorlarga ham tavsiya beraman.